Assalomu alaykum. Kod o'zi uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Java'da interfeyslarni o'rganishni davom etamiz. Mana bizda hozir bitta interfeys bor, game keyboard degan va o'sha interfeysdan bitta klass implementatsiya olgan va metodlarni realizatsiyasini yozgan. Xo'p, endi deylik bizda yana bitta test degan test inter deb qo'yamiz va shu test interfeysda bitta metod yozsak void oddigina print degan integer yozib qo'ydik. Xo'p, endi qaranglar. Endi mana bu game keyboardga borib turib, bitta interfeys boshqa interfeysdan faqatgina extend qilishi mumkin. Mana test interface. Ya'ni bitta interfeys boshqa bir interfeysdan faqat extend qiladi va uni ichida yozilgan metodni realizatsiyasini yozmaslikka haqqi bor. Agar mana shunday qilib qo'ysak ham bizda hozir hech narsa xato bo'lmaydi. Agar biz uni mana bu yerda o'g'ratib qo'ysak ham bo'ladi. Ya'ni mana bu interfeysda yozilganini biz bu yoqdan ko'rishimiz mumkin. Mana o'g'rayib turibdi, ya'ni bu boshqa bir interfeysdan keldi degan. Ya'ni hozir bizning holatda mana bu bola interfeys bo'ldi, mana bu ota interfeys. Agar inglizcha aytadigan bo'lsak, bu child interfeys bo'ldi, mana bu parent interfeys bo'ldi. Mana child interface parent interface'dagi bitta metodni override qilib yozib qo'ydi. Tana qismini yozgani yo'q. Xo'p, bu birinchi holat edi. Ikkinchi holat, mana shu metodni, ya'ni agar buni hozir commentga qo'yib qo'ysak, mana shu metodni u implementatsiya olishi mumkin, ya'ni uni realizatsiyasini yozishi mumkin. Yozganda ham oddigina default qilib yozishi mumkin. Mana mana bu yerda unaqa narsa yo'q edi. Hamma narsa publicdan boshlanardi. Bu yerda defaultdan boshlanadi. Ya'ni xuddi default metod kabi ishlaydi. Xo'p, endi kenglar buni ham hozircha commentga qo'yib qo'yaylik va mashg'ulotni ko'rsak, Mario klassiga borsak. Endi Mario klassda nima ish bo'lyapti? Mana bu 4 ta metod keyboard, game keyboard degan interfeysdan kelgan. Va test interfeysda ham bitta metod bor. Va Mario uni ham mana bu Mario keyboard degan klass, ya'ni mana bu Mario game degan klass o'sha metodni ham implementatsiya qilish kerak. Ya'ni uni override qilib olish shart va zarur. Mana implement method deymiz. Mana. Mana shu metodni override qilish shart va mana bu yerda o'zi xohlaganchalik logika tutib yozsa bo'laveradi. Demak, mana bu yerda print deb yozuv chiqardi. Xo'p, bu metod aynan mana bu game keyboarddan kelgan yo'q, u aynan mana bu test inter degan interfeysdan keldi. Buni hamma tushundi. Xo'p, bu birinchi holat edi. Xo'p, endi mana bu holatini qarasak. Agar mana bu interfeys mana bu print metodini override qilib olsa, mana print metodini override qildi, lekin u tana qismini yozmadi. Bu holatda ham mana bu Mario game boyagi print degan metodni implementatsiya qilish kerak, ya'ni mana bu tana qismini yozish kerak. Xo'p, agar biz bu yerda hozir mana bu interfeysga borib biz uni override qilib olsak, ya'ni tana qismini yozib olsak, mana bunaqa qilib metodni shaklini yozsak, endi Mario game boyagi print degan metodni implementatsiyasini yozish shart emas, chunki u mana bu interfeysda realizatsiya qilingan mana shu metod. Mana bu test interfeysdagi print metodi game keyboardda realizatsiya qilingan va Mario game degan klass print degan metodni realizatsiyasini yozish shart emas. Agar mana shu narsa bo'lmagan dedi, Mario game klassi print degan metodni realizatsiyasini yozish shart edi. Xo'p, bu oddiy metodlarga o'xshab chaqirib ishlatsak bo'ladi buni. Bemalol hech qanday farqi yo'q. Mana print degan metod. Bitta farqi, bu print degan metod aynan mana bu interfeysdan emas, mana bu interfeysdan kelgan. Nima uchun bu interfeysdan keldi? Sababi bu interfeys test interfeysdan extend qilingan. Xo'p, keyingi darslarda yana interfeys mavzusini o'rganishni davom etamiz.